Hazrat Abdurrahmon Jami alayhirrahma Hazrat Hoja Ahror valiga murid bo'lgan ekanlar. Hoja Ahror vali Hirotda yashagan. O'tishlari keyin Samarqandda o'tganlar. Asli Hoja Ahror vali Toshkentlik o'zlari. Toshkentda o'tgan o'tishlari Samarqandda. Yashashlari ko'proq yashagan vaqtlari Hirot. Shunda Abdurrahmon Jami ham qo'l bergan ekanlar. Ali Safi qo'l bergan ekan. Navoiylar qo'l bergan, hammasi qo'l bergan. Shunda Abdurrahmon Jami alayhirrahma aytarlarki, men Hirotga u kishi kelgan, u kishini ziyoratiga borganimda, degan Samarqandga kelganimdami deganda, u kishini moli davlatlarini ko'rib turib, ko'nglim o'sha odam bilan uchrashishga bo'lmadi deganda, bo'lmadi, ko'rishgim kelmagan deganda, men rosa shoni shavqatni eshitib borganman, yo'l-yo'lakay hamma narsani so'rasam, dunyo kimniki, Hoja Ahrorniki, Hamzod Hoja Ahrorniki, shuni eshik tagiga bordim u, uylarda ham qasrligini ko'rib turib, bir hojib chiqdi, darvonlar chiqdi-da, darvonga men shunda bir gap aytdim dedi. Namardast onki dunyo do'st dorat dedim. Namardast onki dunyo do'st dorat. Dunyoni do'st tutgan mard emas u dedim. Shu bilan ketdim dedi. Ko'rishmadim ham hatto dedi. Shu kuni kechqurun uxlab yotib dedi. Tushimda ko'rsam qiyomat bo'pti dedi. Bir odam kelib yoqamdan ushlab olib, mendan olgan qarzingni qachon berasan deb meni qiynayapti dedi. Shuntayga qarasam pulim yo'q dedi. Qanday qilib berib bo'lar ekan bu yerda deyapman dedi. Shunda Hoja Ahror bir otda kelib turib, bu miskinni nimaga qiynayapsan deb cho'ntagidan pul chiqarib turib, hali odamga pulini berib, meni otga o'tkizib olib ketdi dedi. Turib shu kecha qilgan hali beadabligim uchun juda afsuslandim dedi. U kishini oldiga uzr so'ragani yana keldim dedilar. Keldim Hoja Ahror aytdilarki, kecha kelganingizda bir darvonga bir she'r aytib ketgan ekansiz, o'sha she'rni yana bir aytasizmi debdilar. Yerigalar hazrat kechiring, meni kecha beadablik qildim, aytmayman, u gapni boshqa qaytarmayman dedim. Desam, kecha beadablikni o'zingiz uchun qilgan bo'lsiz, bugun biz uchun ham qiling debdilar. Ya'ni uni davomi bor ekan, davomini o'qib beraman senga demoqchi ekanlar-da. Davomini men tayyorlab qo'ydim, ayt degan ekanlar. Aytilib bo'shatgan ekanlarki, namardas onki dunyo do'st dorat desam, Hoja Ahror shunday chiroyli gap aytganlar. Agar dorat baroyi do'st dorat degan ekanlar. Agar mabodo do'st tutsa ham, do'sti uchun do'st tutadi buni degan. Senga o'xshaganlarga yordam qilaman deb qilganman bu ishlar degan ekanlar. Men dunyoga bo'lgan muhabbatimdan qilgan emasman men. Namardas onki dunyo do'st dorat, agar dorat baroyi do'st dorat. Agar dorat. Va agar dorat-da, agar mabodo bo'lsa ham, agar dorat baroyi do'st dorat. Sufonlarning gaplari bor atardiki. Ukshini kuchliroq sufonlar. Ha, nima deydi? Shu dunyo muhabbat haqida gapiradi-da. Agar bir qulda 100 xarvor zardir. Xarvor nima degan xarvor? Agar bir qulda 100 xarvor zardir. Agar bitta qulda 100 ta eshakka yuk bo'ladigan tillosi bor ekan. Agar bir qulda 100 xarvor zardir, agar bo'lmasa mehri bezarardir degan ekanlar. Agar muhabbat bo'lmasa zarari yo'q ana. 100 ta eshak yuk bo'lsa ham. Agar bir tilla tangasi bo'lsa, muhabbat bo'lsa, u zarar qiladi ba'zi. Hazrat Xonaviy Majolis Hakimul Ummat degan kitobda aytadilar. Men bir narsani ishtiboh bo'lgan qalbimda yillar tushuna olmaganman. Sahobalarning ichida milliarder odamlar bo'lgan. Hazrat Usmonni biz tasavvur qiling, Abdurrahmonning ovti olib kelgan narsasi Madina munaviga to'lib ketardi bir kelganda karvonda dedilar. Endi ashobi sufalarning ichida bir odam dunyodan o'tganda yonida bitta tanga pul chiqqan ekan yuvishga turganda o'rab qo'ygan ekanlar lipmasiga ishtonigada ya rasululloh palonchi ashobi suhbatdan palonchi o'ldi shundan bir tanga oldidan tushirib danga chiqdi deganda shu chiqqan tangasi do'zaxdan shu chiqqan tangasi do'zaxga bitta dog' degan ekanlar do'zaxdan bitta dog' debdilar yana bir vaqtlar bir odam o'tdi ittifoqo u kishining yonidan ikki tanga pul chiqdida hazrat payg'ambar alayhissalom unga haqida aytganimizda unga do'zaxdan ikkita dog' degan ekanlar shuni tushunolmayman nima uchun bu odam buyer bitta sahoba milliarder bo'larmiga hech narsa demaydilar uni maqtaydilar bitta ashobi suhbatdan bir tanga chiqsa shunga shuncha malomat bo'ladi nima uchun desam bular o'zini boy degan boyligini yashirmagan bu odamlar kambag'alman meni hech narsam yo'q masjidda yotib yurgan lekin yonida dunyo chiqqan degan ekanlarda qilayotgan nimasiga fe'li bilan qilayotgan davosiga haqiqiy holat teskari chiqib qolgan degan ekanlar u tili bilan aytgan emas lekin zohiran ko'ringanda fe'li bilan qilayotgan davomiz ashobi suhbatimiz hech narsamiz yo'q uchun masjidda yotibmiz deyaptida go'yo lekin yonidan chiqqan narsasi davoga xilof bo'lganligi uchun achchiqlari kelgan bularda o'sha boyman degan birov kambag'al narsa so'rasa bergan kambag'alman demagan o'zi yashirmagan suflarni yaqinda birodarimiz bo'lsa piyodalarimizda bo'ladi nasib bo'lsa shu uylarga bir piyoda o'sha yoqqa o'tamiz yo'qda
şu numada Surxondaryo'da deyip işte. Surxondaryo'da. Surxondaryo'da burada şu Safoyo'ların kabirleri şu yerde iken mi? Dinov'a yakın da. Vahşi. Altınsoy'da. Altınsoy rayonunda. Tog joyda mı? Tog'li joyda. Ha, tog'li joyda. O'zbekistondagi mazorlarda chit birorta fayz sulfonlarning mazoriga o'xshamaydi. Shunaqa endi oldiga bitta maqbara qilib qo'ydi, fayzni qochirgan ekan o'sha. O'sha eski holati odamni nima qiladi? Hazrat xonim aytadiki, qabriston boyatki odamga oxiratni eslatadigan joy bo'lsa qabriston deylar. Biz qabristonga borsang ham dunyoni eslab kelasan deylar. Xo'p, yaxshi marmar ishlatgan ekan, shundan uyga ishlataman deb keladinglar. O'zi oxiratni eslagan joyda ham dunyoga muhabbat bilan qaytadi odamlar deylar. O'sha eski g'aribligi uni ziynatida o'sha yerda. Ustiga qilmagansan, nariyog'iga qilib qo'yibdi-yu. Hech qayerda bo'lib ko'ramiz deb niyat qilmadik-da. Naqshbandi hazratga ham, joylarini o'zgalarga ham, mana shu yo'llarni o'zimizga bo'lsa ham, sofiyalar buni biz ziyorat qilsak, qalbimizga mehr uyg'onib bir asarlardan huzur alamiz, bir mazamatda to'planishim deydik. Taqdir qilmadik, juda katta suv kelaverdi, sel kelaverdi. Buldozer odamlar so'ygan chuqur tez ketinglar, ketinglar deb. Yo'l shunaqangi yo'l ekanda, o'sha selga, telni yo'liga tushib qolgan narsaga, qishloqda yo'l. Mahkam keldi. Borsa boradigan bir odam bor o'sha yerda. Bir polvon bor, polvon. Polvon bor ekan, sufonlarga borishda. Polvon bor. U yerda o'sha yerlarni o'zi ham bilmaydi. Xomit polvon deydi. Yoshlari 94-larga kirgan odam, sufonlarni boshdan oxirgacha yodlagan. Sufonlarni ko'rganday maza qilasiz. Sufonlarda o'sha yerda qabrdan chiqib o'shanchalik odam bilan ko'rishganchalik mazza qilmadim lekin. G'arib odamga bir odam aytdiki, shu odamni ko'rib ketaylik dedi. Ko'ring dedi. Qaysi yilda aka bu? O'tgan yil bor deydi, o'tgan yil. Keyin bittasi aytdi, o'tib ketdik shekilli uydan bir so'raylik dedi-da, keyin bittasi aytdi, Xomit polvonnikiga qaytadi. Esi tepaga qaytinglar dedi, u ancha o'tib ketibsizlar dedi. Qaytib uyini tushundirdi. Salla bilan uxlayotgan ekan odam. Shunday kirdik, boshi osmonga yetdi-da odamni ham. Shunday mazza qildim sufonlarda, shuni yodlayapti, u odam o'kadi. Lekin talaffuzlarda mazi qarilikda nimasi borligini muhabbat bilan o'qiyaptida, yig'lab o'qiydi. O'qib turgani nima deb qaradi? Ey, bacha qaray deydi yana. Bacha qaray supi bo'lmo, bu yaxshi aytganda deydi yana. O'sha bacha qaray deyishlari ham yarashadi o'ziga. U duo qilganida endi u duo qilyaptida. Juda tovba aytganda. Oy, bacha qaray supi bo'lmo, yaxshi aytganda mana deydi. Nima qilib bor ekanda? Namangonda bor ekanda, shaxay bilan mazza qilgan o'sha kishi supalarni o'qib bergan. Yo'shlar katta. Juda ishq bilan o'qir ekan, muhabbat bilan o'qir ekan. Yo'llab olgan ekan o'qishyapti.